Salom azizlar. Shuni aytib o'tishim kerakki, biz 1000 ta muxlisga ega bo'ldik. Buning uchun aynan sizlarga rahmat aytamiz. Hozir sizlar bilan aynan sizning xulq-atvoringiz haqida suhbatlashamiz. Sezgan bo'lsangiz, hozirgi mavzu inson xulq-atvori haqida bo'ladi. Testosteron darajasi yuqori insonlar birovlar g'azablanganda rohatlanadilar. O'zlariga ishonmagan insonlar o'zgalarni kamsitishni yaxshi ko'radilar. IQ testini topshirgan insonlarga ularning natijasi yomonligi haqida xabar berilganda, ular milliy va diniy ta'sibdagi fikrlarini bildirganlar. O'zgalar haqida yomon fikrlovchilar o'zlarining fikrlash qobiliyatlari va o'zlarining mavqelari pasayganini inkor qiladilar. O'zgalarni kamsitish ularni obro'sini ko'taradigandek. Insonning xulqiga tana his tuyg'ulari ta'sir qiladi. Insonlar o'zga insonga baho berishda uni o'zi haqidagi ma'lumotlarni topshirgan papkasining qalinligiga qarab uni jiddiy, barqaror deb xulosaga kelishadi va buni aksiga. Xuddi shunday qattiq qo'llik insonlarni bukilmas degan xayolni yuzaga keltiradi. Qattiq stulda o'tirgan insonlar muzokaralarda o'zlarini qaysarliklarini namoyon qilganlar. O'zgalardan o'zini olib qochish hissi esa yolg'izlikdan dalolat beradi. Insonlar axloqsiz ishlarni qilishga moyil bo'lib, kimningdir yordam haqidagi iltimosini rad etishga hamisha tayyor bo'lib turadilar. Bunday hollarda ular yordam so'rayotganga har xil bahonalarni ruju qiladilar. Lekin ko'pchilik o'zlarini jamoatchilik orasida kutilgandek tutishlarining asosiy sababi o'zgalarning ko'zigadir. Bundan tashqari, yordam so'raganlarga ular kamroq yo'q javobini ishlatadilar. Yolg'on ko'p sa'y harakat talab etadi. Yolg'on ishlatganda inson miyasida yolg'onni gapirishni fikrlashi va haqiqatni yashirishi yo'llarini izlaydi. Bundan kelib chiqib, u sodda gaplarni gapirib, fikrlash qobiliyatini pastligini bildirib qo'yishi aniq. Insonlar kuzatuv ostida ekanliklarini sezganda, ular o'zlarini yaxshi tomonlarini namoyish qilishga harakat qiladilar. Bundan kelib chiqadigan xulosa shuki, oshxonada iste'moldan so'ng idish tovoqlarni yuvib, joyiga olib qo'yish uchun ko'z suratini oshxonaga osish kifoyadir. Xulq axloqqa ta'sir ko'rsatadi. Birovlarni aldagan yoki boshqa axloqsizlik qilganlar bundan so'ng nima yaxshi va nima yomon ekanligiga boshqacha nazarda bo'ladilar. Insonning chiroyli tashqi ko'rinishi sizni osongina aldanishingizga sabab bo'ladi. Insonlar tashqi ko'rinishini samimiylikdan ko'ra ko'proq ustun qo'yadilar. O'z ishining mohir ustalari ham tashqi ko'rinishga aldanib, 86% ishonganlarini e'tirof etadilar. Insonning tashqi ko'rinishi siyosatchilarga ovoz berishda ham muhim ahamiyatga ega. Saylovchi ko'pincha ovoz berishda siyosatchining tashqi ko'rinishi va jismoniy tuzilishiga ahamiyat beradilar. Bu o'zlari bilmagan holda yuzaga keladi. Boy va uddaburon insonlarni aqlli va donishmand deb hisoblashadi va buni aksi. Go'yoki boylar boylikka munosib bo'lsalar, nochorlar nochorlikka mubtalodek. Baxtli odam puli ko'p odam emas, qo'shnisidan puli ko'p odamdir. Ko'pincha bu hol ko'p puli bor insonlarni hayotidan nolishiga sabab bo'ladi. Insonlar o'zlarini qo'shnilari bilan solishtiradilar. Boyigach ular boylar jamiyatiga a'zo bo'lib, o'zlaridan boylarga hasad hissini orttiradilar. G'azab egalik hissini kuchaytiradi. Insonlar o'zlariga kerakli bo'lgan natijaga erishmoq uchun shijoatni g'azablangan yuz bilan erishishga harakat qiladilar. Avval bu ijobiy hol hisoblanar edi. Qaror qabul qilish qanchalik murakkab bo'lsa, insonlar hammasini o'z holida qoldirishga moyil bo'ladilar. Agar do'konda mollar soni ko'p bo'lsa, bunda insonlar uylariga xaridsiz qaytadilar. Insonlar bo'layotgan voqealarni nazoratga ola olmasalar, fitna nazariyasiga ishonib qoladilar. Insonlar tezkor ravishdagi qarorlariga, natija ular xohlagandek bo'lsa ham afsuslanadilar. Bunda qaror qabul qilishga ketgan vaqt emas, insonga qaror qabul qilish uchun vaqt yetarli bo'lishidir. Har bir tavakkal birdek qabul qilinmaydi. Aynan bir inson qo'rqmasdan parashutdan sakrashi, lekin xo'jayiniga e'tiroz qila olmasligi yoki yo'lbarslarni qo'lga o'rgata olishi, lekin chiroyli qiz bilan tanisha olmasligi mumkin. Zerikishni afzalliklari mavjud. Zerikayotgan insonlar yaxshi ish qilishga harakat qiladilar. Chunki o'yin kulgi ularni jonlariga tegib, hayotlariga mazmun keltirmayapti. Faktlarimiz shulardan iborat edi. Bizdan uzoqlashmang. Dunyo shou bilan qoling.